Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz sochni fen va brashn taroq bilan turmaklash. Buning uchun biz sochni 2 marta tozalab yuvib, namlantiruvchi maskalar bilan qayta ishlab olamiz. Sochni turmaklashdan oldin fen yordamida 60-70% ga quritib olamiz. Fen bilan sochni tepadan pastga qaratib quritish kerak. Such a vibe. I used to live with a fire. Ishni sochni bo'limlarga bo'lishdan boshlaymiz. Turmagimizning chiroyli chiqishi bu bo'limlarimizning ajratilishiga bog'liq. Sochni qismlarga ajratib oldim. Endi quritishni boshlaymiz. Taroq bilan quritish jarayonida sochni taroqqa o'rab 15-20 sekund ushlab turamiz. To'lqinlarning yoyilib ketmasligi uchun qisqich yordamida qisib qo'yamiz. Bu turmagimizning tez yoyilib ketmasligiga yordam beradi.
soch taroqqa o'ralganidan so'ng 15-20 soniya ushlab turiladi. Sochning keyingi qismlari ham xuddi shu tarzda amalga oshiriladi. Turmagimizning qanchalik hajmli chiqishi bu sochni qanchalik yuqoriga ko'tarishimizga bog'liq. Mana ko'rib turganingizdek, har bir bo'limga bir tekisda ishlov beriladi. Orqa qismiga shakl berdik. Endi xuddi shu ketma-ketlik bilan yon qismiga o'tamiz.
Mana orqa ensa qismini ham xuddi shu tarzda davom ettiramiz. such a vibe. I still leave all the fight. It's not the way you walk, and
soch tolalarini taroqqa bir tekisda o'ralishiga ahamiyat beramiz. Sochning oldi qismi kalta bo'lganligi sababli faqatgina uchlarini qaytaramiz. Turmak chiroyli bo'lishi uchun sochlarning sovishini kutamiz. 3-4 Yig'ilgan sochlarimizni qisqichlardan yechamiz. Yechishni pastki qismdan boshlaymiz. Sochni qisqichlardan yechib bo'lgach, qo'l yordamida ozgina yoyib yuboramiz. Ozgina boshimiz orqaga. Mijoz xohishiga binoan ozgina lak bilan qotiramiz.
Bugungi darsimiz o'z yakuniga yetdi. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.